Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana biz pul topar Kamaz, Zil, Labolar olti turibmiz. Bugungi dasturimizda mana bunday pul topar mashinalari sizning e'tiboringizga taqdim etamiz va sizning e'tiboringizga muhim bo'lgan ma'lumotlar berib o'tamiz. Endi esa biz tayyorlagan videoni tomosha qiling va zavqlaning. Marhamat. Pul topar mashinalar narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bugungi dasturimizda demak, birinchisi Damas Labo. Damas Labodan boshlaymiz. 2015-yilda chiqqan molochniy rang kraskasi top-toza. Mana. Xo'p, demak, probegini ko'rsatamiz azizlar. Probegi 60120 1 km masofa yo'l yurgan ushbu Damas Labo. Mana ko'rib turibsiz. Xo'p, aka bu kraskasi top-toza. Pitno chiziq-pizig'i ham yo'q-a. Qani? Mana shu orqasida kichkina pitnosi bor ekan. Qolgan top-toza ichib o'tmagan, udar yemagan. Mashinaning holati zo'r-a. Gazmi bu? 65 tonli temir gaz bo'lar, mana. Bemalol mazza qilib o'ynay yuraveradi mana. Xo'p, aka buni necha pul deyapsiz mana? 2.5. 7.5. Xo'p, 7.5 kam bor-a, bozor bo'ldimi aka? Qanchaga bermadingiz? Eng balandini aytaring. 6350 bermadingiz. 6.5 lar bera olasizmi? Telefon qilishdina bir 7 lar atrofida kelisha olasizlar. Xo'p. Bu variantajdan shunaqa nafas yo'q, naqd pulga xudo xolisa. Qancha bir tonni ko'taradi bu? Ay, ko'taradi. Bir tonni ko'tara olasizda. Xo'p. Aka, ma'lumotlar uchun rahmat. Bozoringiz bo'lsin. Biz esa davom etamiz. Qolgan pul toparlar bilan narxni tanishtirishdi. Nomna YouTube aga. Xo'p, azizlar, Damas Labo narxlari ikkinchisi bu pul toparlari Damas Labo hozircha. Qolgan hammasini ko'rsatamiz. Zil, Samosval, Kamaz barchasiga o'tamiz. Damas Labo 2012-yilda chiqqan siyoh rangda aka bu. Mana kraskasi qanaqa buni? Oldida ozgina udar yemagan, kalta yemagan. Mana tashqari, mashin oldida bor ekan mashin. Xo'p, mashinada bor ekan. 01 parcha. Mana ko'rib turibsiz balonlari. Probegini ko'rsatib o'raylik aka endi. Probegi 197. Xo'p, 197666 km masofa yo'l yurgan, ha? O'zingiz nomingiz nima aka? Yo'q, egasining nomi. Egasining nomida, ha? Bo'ldi aka. Bo'ldi. Xo'p. Dokument hammasiz joyida ekan. Orqa tarafdan Damas Labo ko'rib turibsiz mana, siyoh rang. Mana bundaqa oq temir gaz balon. Mana. Xo'p. Balonni ko'rib turibsiz mana. Xo'p, demak mana. Aka, buni necha pul deyapsiz? 7.5 ming kam bor-a? Bozor bo'ldimi hozirgacha? Bo'ldi, bo'lib turibdi. Qanchaga eng nimasi bermadingiz? 67 laga so'rashadi. 67 lar so'rashadi, bermay turibsiz-a? 67 50 laga berib olasizmi? 7 laga berib qolsangiz. 7 mi 67? Yo, 7 ming laga. 7 ming laga berib qo'yarsiz-a? Bo'ldi aka, telefon raqamingizni aytavering. 99 lik 910 0160. Ismingiz nima aka? Dilshodbek aka, telefon qilib mana shu Damas Labo borasida kelisha olasizlar. Rahmat aka, bo'ldingiz biz sizga. Xo'p. Pul toparlar narxlarini tanishtirishda davom etamiz. Kia Bongo aka, Termiz, 2009-yil chiqqan. Umumiy ko'rinishda bir ko'rsataylik, mana. Eshigini och, bori. Mana. Demak, mashinamizni birinchi salonidan boshlaymiz. Mana salonning umumiy ko'rinishi. Konditsioner bor aka. Konditsioner bor mana 135682. Konditsioner. Hop, konditsioner salon ichki oynalari bitta hammasi, ha? Shofyor bilan oldi o'rindiqi 100% qulayliklar bor ekan aka bunga. Balonlari yangi. Balonlari yangi. Xo'p, demak, ichini ko'rsatamiz. Pul topar jihatini, asosiy jihatini ko'rsatamiz. Mana. Mana shu yerga yuk joylab to'shila oladi aka. Nechta tonna ko'taradi bu? 1 ton yozgan. 1 tonna. Xo'p. Mana zapas balonlari joyida. Hammasi bor. Nimaga yuradi aka bu? Salarkaga yuradi, mashina hech qayta almashmagan, garantiya. Yuradi, gaz qo'ysam bo'ladi. Olgan odam o'zi bo'ladi. Olgan odam. Bu salarkaga yurgan bo'lsa, demak, sostoyaniyasi yaxshi saqlangan ekan-da. Salarkaga 8 ta 10 ta ichadi, 100 km. 100 km. Bu o'z gazga yurmagan, salarkaga yurgan, benzinga yurganlar holati yaxshi bo'ladi odatda. Xo'p.
Hiç bildi yapsın herke bunu? Bunu 10.000 dedi o geliştirip herhalde. 10.000 dedi yapsın geliştirip herhalde. Bozor buldu mu? Bozor indi kildi bu. İndi bu lara. Buldu. Hop. Bu mesela maket telefon rakamıyla bir orası lan. 360. 360, 91. 1993. 1993. İsminiz ne okey? Zuhrud. Zuhrud'dan okey telefon kılı orası lan bana. Balonları kurdu Türkçüler. Akıbiyatı, taklarını kurs etemez. Yakışım uçuna yakın. Yürüyüş, mesela garanti kutupar diye iş yaptı. Bana tırmız. Hop. Akar Ahmet bozoruyla versin. Hop. Kiye Bongo 2007'ye 2008'e ki. Hop. Bo'ldi aka, mana mana shu 9000 kelishtirib berayekanlar. Salonlarni olamiz, holatlari yaxshi. Xo'p. Bort uzundan. Bort uzundan ha buni ko'rib turibsizlar mana. Bemalol bexijolat ancha narsa. Bu ko'proq ko'tarsa kerak bu. Nechta tonna ko'taradi bu? 1 tonna 200 dega. 1 tonna 200 ko'taradi, 2 tonnagacha, 3 tonnagacha ola oladi o'zi aslida. Mana tushundingiz, bort uzunroq mana aytini mana. Kiya Motors deb qo'yishibdi mana. Xo'p, demak, zapas balonlari joyida. Bu ham salarka yuradimi aka? Salarka yuradi, ha. Mana, demak, saloniga o'tamiz. Demak, 126500 km masofa yo'l yurgan va saloni konditsioner, shofyorlar uchun har qanday qulayliklar joyida. O'rindiqlari yumshoq, skor, mana. Ko'rib turibsiz. Bunisini 9000 kelishtirib beraganlar, telefon raqam beraverasiz endi bunga. 360-91, 1993. 360-91, 1993, ha? İsimler ne miydi? Zuhrud'dan okey telefon kılıyoruz. Hop, bana, bana şu Kia Bongo pul topar, bana bunda kavar yaptı. Aizler pul topar, nakları bile tanıştırıp uçuşta devam etemez. Zil Samasual 79 yıl çıkan bana pul topar, bana bunda kavar yaptı. Xo'p. Balonni ham bilmaydi, kadrga sig'dirish kerak, balon baxmat balonlardan. Ramalari, bloklari butun deyaptilar aka. Mana mana shu ko'rib turibsiz, gazi. Nechta aka gaz? 1 2 3 6 ta aka-na. Nechtadan bu? 8 ta gaz bo'ladi. 8 ta gaz balon, nechtalikdan? Obshiy nechchi bo'ladi? 8 ta 60 talik, 48 480, ha? Xo'p. Samasval zil uzoq darada aka. Xo'p. Mana mana shu orqa tarafdan ko'rinishi. Mana. Xo'p, bismillahir rahmonir rahim. Mana saloni mashinamiz. Aka bu aynen şoförga har qanday qulayliklar bor ekan. Şofördan tashqari 2 kishi qora ekan oldiga, 3 kishi şofyor bilan. Xo'p. Uzoqqa yuraveradi bu. Nechta tonnik oladi bular? 10 tonnadan kunjara to'shilgan. 10 tonnadan kunjara to'shilyapti. O'zingiznikimi aka bu? Jiyanik. Jiyaningizniki, ha? Endi bu hali nimasi qiziqda buni? Masalan, nechta bildiyapsiz buni? 12.5. 12.5 ming kam bor-a? Bozor bo'ldimi? Yo'q, bu yerda bo'lmadi bozor. Beyde bu mede umumam ne çipir kılıçtı? 10 bin kılıçtı vermediniz ha? Kançalı atrafı da bir orada istedi? Kilişemizin, oraya bir adam. Ha, şimdi bir nesli de bu mede. Hullası 10 bin vermediniz, 12.5 bin kem var. 12.5 bin kem var. Bol, düşündüm hake. Ne mi? Misal, ciğeriniz mi gen bu sela bunu, misal 12.5 bin kem var diye yapsın. Şu kiliş bu sela. Motoru açılmıyor. Motoru açılmıyor. Blokları bütüldü ne? Bütün valları, gilze pırışları ne var? Val, gilze pırışları. Şu aslında o valı da bunu motoru bile. Hop, hake. Bu nechta pul topsa bo'ladi? Jiyaningiz misol bir kunda olib turib, misol Rossiya bormasdan ishlab bemalol o'sha yerda pul topib yuboradi. Shu yog'za o'tdi. Kunjara to'shitgan Toshbuloqda yog'za. Qayda u? To'raqo'rg'onda. To'raqo'rg'ondami? Aha. O'sha yerda kunjara to'shitgan. Aha. Kuniga bir o'rtacha qancha topishadi shu yerda bir? Uni nimasi yo'q, qolib yo'q, ko'cha chiqqanda ish bo'lsa ish bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi. O'zlarining harakatlariga bog'liqda, to'g'rimi erinib, misol chatcha opti oda yerini boshqa qilsa bo'ldi aka, tushundim. Telefon raqam berib yuboring bo'lmasam. 91lik. 91lik. 347. 347. 6779. 6779. Ismingiz nima aka? Muhiddin. Muhiddin aka telefon qilasiz. Rahmat aka, bozoringizni bersingiz ham. Mana bu chiroyli turgan mashinamiz Kamaz 85-yil chiqqan. Mana turishini ko'rib turibsiz. Bozorda ajralib turibdi. Xo'p.
Aka, bunga qanaqa ma'lumotlar berasiz endi KAMAZga? Balonlari. Bir. Nimalari? Xo'p, gazmi, benzinmi salar ekan? Salar. Motorlari yaxshi. Motorlari yaxshi. Salar ekan, necha litr bu? Qancha ketadi? 250 ta ketadi va u qanchaga yuraveradi o'sha bitta to'lgandan keyin? Shubiyatga, shishga qarab. Shishga qarab, yukiga qarab, og'daradi, pul topar mashina. Mana mana shu KAMAZ. Orqalarini ham ko'rsataylik. Nechta bolani bor buni? 1 2 3 4. Mana shu. Orqa tarafdan. İçlerini ko'rsatamiz hozir. Akalar shuni chiqib olay, ichini bir ko'rsatib o'raylik. Assalomu alaykum. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Mana mashinamizni ichlari. Xo'p. Kenga qana rasa buni? Oldan chiqmaganini. Chiqib, mana. Mana shu saloni necha pul deyapsiz aka buni? 15 ming kam bor. 15 ming kam bor, ha? Bozor bo'ldimi aka? Qanchaga eng balanti bermadingiz? Endi birov qilgan savdosi birovga aytib bo'lmaydi. Ha, bo'ldi, tushundim. Bo'lmasa telefon raqamingizni berib olsangiz aka, ma'qul kelib qolsa telefon qilishib yuboring. Mayli. Nechilik? 93lik. 93lik. 675. 675. 7605 da. 7605, ha? Ismingiz nima aka? Baxtiyor. Baxtiyor akaga telefon qilib, KAMAZni kelish bo'zalar o'rarasizlar. Rahmat aka, bozoringizni bersa. Chiqqandingiz aka zila. Og'daradim bu samosval. Moskovskiy. Moskovskiy samosval 88-chi chiqqan ha. Ana. Xo'p. Aka, bu nima ma'lumotlar berasiz? Motorlari qanaqa? Bu hozir hammasi yaxshi. Zo'ra bemalol bexijolat yuk ko'tarib yuraveradi. Mana mana shu umumiy ko'rinishi. Necha tonna yuk ko'taradi endi bu? 15 tonna. 15 tonna 10 tonna ko'tara oladi. Bo'ldi, o'qiyman. Xo'p, salonini ko'rsatamiz buni. Gazmi bu? Nechtalikdan nechta, nech obshiy obyomi? Aytasiz. 7 ta bo'ladi. 7 ta 80 talikmi? Ha, 80. 7 ta 80 talik bo'lsa 56. Xo'p. Spidometrlari qiziq bo'lsa. Mana shofyor 3 kishi, shofyor bilan 2 ta yo'lovchi. Ularis. Orqa tarafdan bir ko'rsataylik. Mana samosval, mana mashin. Nech pul deyapsiz aka buni? 10 ming kam bor. 10 ming kam bor, bozor bo'ldimi? Yo'q. Bo'lmadi. Qanchalar atrofi telefon qilishsin? 8dan oshib bo'lsa berib yuboraylik. 8dan oshib bo'lsa berib yuboraylik. Bo'ldi aka, telefon raqamingizni aytavering. 90li 640 00 28. Ismingiz nima? Ravshan. Ravshan aka, telefon qilasiz. Bo'ldi aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. 85-chi yil chiqqan zila aka, samosvallar og'daradi. Xo'p, motori cho'tki-ya. Motor ural mana. Ko'rib turibsizlar, motorlari ichlarigacha garantiya deyaptilar, shuning uchun ochib qo'yib ko'rsatyapsiz. Xo'p, mana salonni ko'rsatamiz endi. Mana. Nima bo'lmagan? Pulti ham bor ekan buni. Salonni ko'rsatamiz mana. Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? 170 ming. Mana salonni ko'rib turibsizlar. Nimasini o'ldi? Barlari bor ekan mana tepasida. 31 rami? 31 rami? Ural motor. Ural motor. Katta mos qo'yilgan. Katta mos qo'yilgan. Motor hammasiga garantiya, yurishiga javob. Qancha yuk oladi bu? Olaverasiz 10 tonna. 10 tonna, 15 tonna olinadi. 10 tonna, 12 tonna olinadi. 12 tonna olinadi. Bo'ldi. Mana yerdan tepaga chiqsa bo'ladi-a? Ichini ham bir ko'rsatib o'raylik. Bismillahirrohmanirrohim. Mana pul toparimiz ichi balandga chiqib mana ko'rsatyapmiz xavfli joylar. Bozor umumiy ko'rinishi azizlar. Xo'p. Xo'p. Mana ichki qismi ko'rib turibsiz. Hamma joyi garantiya deyaptilar aka. Aka, bu necha pul deyapsiz? 15 ming kam. 15 ming kam bor. Holati yaxshi ekan-a mashina. Bozor bo'ldimi aka? Ha? Qanchaga bermadingiz? 12 mingga bermadingiz. Undan tepasiga berib yuboramiz. Bo'ldi aka, telefon raqamingizni aytavering. 99lik. 99lik. 608 5605.
608.05 aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p. Xo'p, pul topar narxlar bilan tanishtirishda davom etamiz. Gazelle Next 2015-yil chiqqan mana mashinamizni ko'rib turibsiz. Har xil mashinalar azizlar, tomosha etyapmiz. Yana qanaqa mashinalar kommentariy yozib qoldiring. Jami 2 pul toparlar bo'lsa, hammasini yig'ib turib, mana chiqaryapmiz. Xo'p, bu ichkisa motorlari yangi aka. Motor qilinmagan, yaxshi, chotki. Xo'p. Mana orqasi 360. Orqasi 360. Mana u oldi, 2-talik ekan-da bu. Ha, dubl kabina. Dubl kabina ekan mana. Ko'rsataylik bo'lmasa, bismillah. Mana magnitofonlari bor ekan-a. Mana. Xo'p, qancha yurgandingiz buni? 67000 yo'l yurgan. Dubl kabina mana orqasiga ham 4 kishi sig'ar ekan-a. Oldiga 3 kishi. 7 kishi. Xo'p. Bu nima maxsuslangan bu? Yuk toshigan. Yuk toshigan. Odam ham, odami bilan-da. Rossiyaga qatnaydi. Rossiyaga qatnaydigan mashina ekan. Uzoq yo'lga zo'r yuradi. 67 km bo'lsa, uncha qatnamagan ekan-da bu. Xo'p, necha pul deyapsizlar aka buni? Buni 15 ming. 15 ming kam bor-a? Ha. Xo'p, bozor bo'ldimi? Bozor qilib turishdi har xil. Qanchaga bermadinglar eng baland? 13.5 chiqdi. 13.5 ga chiqdi, bermay turibsizlar-a? Bo'ldi aka, telefon raqamingizni aytavering. 215 215 90 90 076. 076. Ismingiz nima? Shavkatjon. Shavkatjon aka telefon qilib bemalol kelisha olasiz. Aka rahmat. Bozoringizni bersiz. Mashinaga ham, ishlarga ham omad. Xo'p.